Xo'p, bu bemorimiz Angren shahridan tashrif buyurganlar. Bir oy oldin qabulimizda bo'lganlar. Ko'zlarida o'rta darajali miopiya bor edi. Shu diagnoz sizga qanaqa ta'sir ko'rsatgan? Oldin shu очки siz yaxshi ko'rolmasdim uzoqda boshdan, hozir очки siz ham tiniq ko'ryapman. Bemorimizni 5% ko'rganlar, -5,5 bilan 60% ko'rganlar. Bir oy oldin operatsiya qilib berdik. Hozirgi natija 100% ko'ryaptilar operatsiyadan so'ng. Operatsiyalaringiz qanaqa o'tdi? Og'riq bo'ldimi? Qo'rqish bo'ldimi? Nima bo'ldi? Qanaqa bo'ldi? Boshida rosa qo'rqdim, yo'q, hech qanaqa og'riqsiz o'tdi. O'ylaganimdan osonroq ekan. Narkoz berishmadi? Yo'q. Necha minutda bo'ldi operatsiya? Uzog'i 7 minutdan bo'ldi. Ko'rish o'tkirligi xira bo'lgan bemorlarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Qiynalib yurganda shu klinikaga kelib davolanishni maslahat beraman. Rahmat. Agar sizlarda ham ko'zinglarda shunaqa muammo bo'lsa, ko'rish o'tkirligi past bo'lsa va qiynalib yurgan bo'lsanglar, bizni klinikamizga murojaat qilishinglarni so'raymiz.